अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا والله أعلى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا وأقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. अल्लाह ताला ने जिस तरह Allah Taala qanday qilib va qaysi me'yorda adolat va insofni o'rnatish uchun musulmonlarga ta'kidlagan bo'lsa, bunday me'yor boshqa hech qanday diniy kitobda uchramaydi. Ammo baxtga qarshi hozir har jabhada musulmonlar ichida rahbarlar va ulamolardan katta bir guruh adolat va insof taqozolarini amalga oshirmaydi. Shuningdek, oilalarda ham, oddiy xalqda ham, umuman musulmonlarda va umumiy ishlarda Alloh taolo adolat va insof uchun
o'rnatgan va bir mo'min kishidan qutiladigan me'yorlar ko'rinmaydi. Oilaviy nizolar tufayli erkaklar tomonidan ham, ayollar tomonidan ham ba'zida noto'g'ri dalillar bilan ishlar sudga oshiriladi. Birovning noto'g'ri yo'l bilan haq-huquqlarni bosib olish uchun yoki birovning haqqini toptash uchun noto'g'ri guvohliklar taqdim etilib, yolg'on gapiriladi. Qisqasi, odamlarning ko'pchiligi o'z haqqini olish uchun yoki biror narsani o'ziniki deb tushunib, boshqaning haqqini toptash uchun rostgo'ylikdan foydalanmay yolg'on gapirishadi. Sudni ham aldaydi. Ba'zi joylarda adolat qiluvchilar go'yoki butun tizim parokandadek o'zlarining shaxsiy manfaatlari uchun o'z haqqiga noto'g'ri qaror chiqarib olishadi. Demak, bu adolatsizlikdan jamiyatda yomonliklar tarqalib, milliy miqyosdagi boshqaruvchilar adolat mezonlarini amalga oshirmaydilar. O'z fuqarolari uchun ham adolat mezonlari amalga oshirilmaydi va mamlakatlarning o'zaro aloqalarida ham adolat mezonlari amalga oshirilmaydi. Ulamolar esa ular dinni o'zlarining shaxsiy manfaatlariga erishish vositasi qilib olishgan. Aslida musulmonlar da'vosi shu: biz ummatlarning eng yaxshisimiz hamda islom dunyo muammolariga eng yaxshi yechimni taqdim etadi. Shubhasiz, agar ular Alloh taolo ahkomlariga va Qur'oni Karim ta'limotlariga amal qilsalar, musulmonlar eng yaxshi ummatdir. Shubhasiz, faqat islomgina dunyoning barcha muammolariga yechim taqdim etadi. Faqat shart shuki, uning ta'limotiga muvofiq adolat hamda insof o'rnatilsin. Men yuqorida tilovat qilgan 3 oyat turli suralar An-Niso, Al-Moida va Al-Arofdandir. Birinchi oyat An-Nisodan bo'lib, tarjimasi quyidagicha: Ay iymon keltirganlar, Alloh uchun guvoh bo'la turib, adolatni mustahkam qoyim qilguvchi bo'linglar. Xoh o'zlaringizga qarshi yoki ota-onalarga va yaqin qarindoshlarga qarshi guvohlik berishlaringizga to'g'ri kelsa ham, xoh biron bir boy, xoh kambag'al bo'lsin, iqobini ham nazorat qilguvchi Allohdir. Bas adolatni qo'ldan boy bergan holda o'z havoyi nafslaringizga ergashmanglar. Va agar sizlar gapni aylantirib gapirsangiz yoki chetlansangiz, albatta Alloh sizlar qilayotgan ishlaringizdan judayam xabardordir. Demak, adolat me'yorlarini qoyim qilish buyrug'i ana shu. Shaxsiy oilaviy munosabatlarda ham, jamiyatdagi munosabatlarda ham sharoitlar qanday bo'lishidan qat'iy nazar adolat va insofda doimo qoyim bo'lib turish lozim. Mo'minlarga buyurilganki, ular Alloh taolo uchun va Alloh taolaning ahkomlariga muvofiq guvohlik berishlari lozim. Bu narsa Alloh taolaga komil iymon keltirganda va iymon me'yori nihoyatda yuqori darajada hamda mustahkam bo'lgandagina amalga oshadi. Inson
qanaqa vaziyat bo'lsa ham men adolatga mahkam qoyim bo'lib turaman deb adolatga qoyim bo'lsin. Adolatga qoyim bo'lish mustahkamligi inson o'ziga ham qarshi guvohlik berishga tayyor bo'lganda, o'z jufti va farzandlariga ham qarshi guvohlik berishga tayyor bo'lganda, kerak bo'lsa o'z ota-onalariga ham qarshi guvohlik berishga tayyor bo'lganda, yaqin qarindoshlariga ham qarshi guvohlik berish uchun tayyor bo'lgandagina ma'lum bo'ladi. U zot alayhissalom shunday deydilar: agar sizlar xohish istiqlaringizga ergashsangiz, adolatdan uzoqlashasizlar. Ya'ni agar sizlar xohish istiqlaringizga ergasha boshlasangiz, adolat va insofni qo'ldan boy berasizlar. Bugungi kunda jamiyatdagi ko'pgina muammolar Alloh taolo talab qilgan adolat va insof me'yorlari mavjud bo'lmaganligidandir. O'z gapini buzib taqdim etish oddiy narsa. Afsuslanarli narsa shuki, ba'zida bizdan ham ayrim kishilar dunyoparastlik atrof muhiti ta'sirida Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayat qilishlaridan qat'iy nazar haqiqatga asoslanmagan guvohlik berib qo'yishadi. Holbuki Alloh taolo shunday deydi: shaxsiy ziyon bo'lsa ham, ota-onalarga ziyon yetsa ham hech qachon gapni aylantirib gapirmanglar. Hech qachon haqiqatni yashirish uchun va rost guvohlik berishdan qochish uchun harakat qilinmasin. Bu narsalarni biz kundalik munosabatlarda kuzatamiz. Masalan, er va xotin o'rtasidagi ishlar darul qazoga keladi. Ular bu ishlarda haqiqatdan uzoqlashgan bo'ladilar. Oldi berdi ishlarida ham haqiqat yashirilganini kuzatamiz. Ba'zi diniy bilimga ega bo'lgan va diniy xizmatda peshqadam bo'lgan kishilar ham shunday ish qilib qo'yishadiki, inson tashvishlanadi. Sababi ko'rinishdan katta olim, diniy bilimga ega odamlar ichida obro'li bo'lgan kishi ham shunday holatga tushib qoladi. Vaholanki Alloh taolo shunday deydi: o'zingizga qarshi ham, ota-onalaringizga qarshi ham, yaqin qarindoshlaringizga qarshi ham haqiqatni yashirmay, uni har holda oshkor etinglar. Bu kishilar faqat do'stlikni oqlash uchun yoki shaxsiy manfaatlar uchun haqni yashirib, gapni aylantirib qo'yishadi yoki rost guvohlik berishdan o'zlarini olib qochishadi. Agarda ularning noto'g'ri gapi oshkor bo'lib qolsa, o'z gapini ma'qullash uchun va undan qanday saqlanish kerak va qanaqa dalillar keltirish kerakligi borasida ham yaxshi tayyorgarlik ko'rib olgan bo'ladilar. Ammo doimo esda tutish lozimki, Alloh taolo shunday deydi: sizlar qaysi ishni qilsangiz, Alloh taolo undan xabardor bo'lib, uni yaxshi biladi. Alloh taoloni inson alday olmaydi. Alloh taolo shunday deydi: sizlar dunyo foydalarini hosil qila olasizlar, biroq Alloh taolo ushlashidan agar bu dunyoda saqlanib qolsangiz, keyingi dunyoda ushlanasizlar. Bizning barcha amallarimizdan xabardor bo'lgan zot Alloh taolo bizning barcha amallarimiz hisob kitobini oldimizga qo'yib qo'yadi. Demak, biz iymon keltirgan imom Qur'on ahkomlariga amal qilib, begonalarni ham hayratga soladigan misollarni qoyim qildilar. Chunonchi bir marta Hazrat Masih Maud alayhissalomning davolaridan oldin yoshlik kezlaridagi bir voqea rivoyatlarda uchraydi. U zot alayhissalom o'z otalarining
ijaraçilariga qarshi bir sud ishiga chaqirildilar. U zot alayhissalom haq va adolatning mezonlarini amalga oshirgan holda haqiqatni aytib berdilar. Natijada ijarachilarga foyda bo'ldi, otalari ziyonga uchradilar. Holbuki advokati bu jarayondan oldin men aytganimdek guvohlik bermasangiz zarar ko'rasizlar dedi. U zot alayhissalom shunday deydilar: nima bo'lgandayam men haqiqatni gapiraman. Qisqasi, sudya ijarachilar foydasiga qaror chiqardi. Ko'rganlarning aytishicha, u zot alayhissalom sud ishini yutqazgandan so'ng suddan shunday xursand bo'lib qaytayotgan edilarki, hukmni bilmagan kishilar ehtimol u zot alayhissalom sud ishida yutib chiqdilar deb o'ylardilar. Demak, biz iymon keltirgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy quli namunalari ana shu. Biz bu namunalarni nazarda tutgan holda o'z guvohliklarimizni tekshirib chiqishimiz kerak. Bunday masalalar ko'p. Masalan, g'arb davlatlarida ba'zi kishilar o'z maoshini ozroq ko'rsatib soliqdan qutulishadi yoki hukumat tomonidan ba'zi manfaatlarni ko'rishga harakat qilishadi. Ammo hozir dunyoning moliyaviy vaziyati yomonlashgani sabab bu narsani rivoylangan bu davlatlarda hukumat chuqurroq ko'rib chiqadi. Qayerdadir shubha paydo bo'lsa, ular tadqiqot qilishadi. Shuning uchun ahmadiylar o'zlarini va jamoatni yomon otliqdan saqlash uchun va eng ko'p Alloh taolo roziligiga erishish uchun dunyoviy zararlarni ko'tarishi hamda haqiqatni yashirmay doimo rost gapirishlari kerak. Agar niyatlari xolis bo'lsa, Alloh taolo uchun adolatni mahkam ushlasa, o'z guvohliklari me'yorini rostgo'ylikka qoyim qilsa, shunda Razzoq bo'lmish zot Alloh taolo o'zi sharoitlar yaratib rizqqa baraka qo'shib qo'yadi. Demak, biz doimo o'zimizni tekshirib chiqishimiz lozim. Agar biz adolatni ushbu me'yorga yetkazishga intilmasak, unda oilalarda ham tinch tatuvlik saqlana olmaydi. Na biz yashaydigan bu dunyo, hudud va jamiyatning tinch tatuvligi barqaror bo'la oladi. Bunga amal qilmaslik sababli jamoat a'zolarining o'zaro aloqalari yomonlashadi. Ba'zi kishilar yolg'on gapirish va adolatsizlikda hayratlanarli darajaga yetib borishadi. Ba'zi qizlarning ota-onalari menga kelib shunday shikoyat qilishadiki, oldindan kelishib olingan quda-andachilik aloqasi buzilganda o'sha bo'lajak qaynota-qaynonalar qizga kelayotgan boshqa sovchilarni yolg'on gaplar bilan aynatadilar va uni yomon otliq qilishadi. Shuningdek, ba'zi o'g'il bolalar ham mening oldimga kelganki, ularni qiz tomonining ota-onalari yomon otliq qilib, ularga qarshi guvohliklar bergan holda oila rishtalarini buzish yoki ularga rahna solishga harakat qilishadi. Bu nihoyatda xavfli narsa. Bu narsa jamiyatdagi tinch tatuvlikni yo'qqa chiqaradigan va ahd paymonlarni buzadigan hamda Alloh taolo ahkomlaridan uzoqlashtiradigan narsadir. Alloh taolo bizga muruvvat qilib bu zamon imomini tan olish imkonini berdi. Bizga birodarlik aloqalarini bog'lash uchun sharoitlar yaratdi. Biz esa o'z shaxsiy manfaatlarimiz yoki o'z takabburligimizni qondirish uchun qalblarda gina quduri saqlab, bir-birimizdan o'ch olishga harakat qilamiz.
o'ch olish uchun shu darajaga yetishadiki, Alloh taolo qo'rquvini ham qalblaridan chiqarib tashlashadi. Agar birov menga jabr qilindi deb o'ylasa ham, muammo yechilgandan so'ng jabr qilgan kishidan uzoqlashsin. Alloh taolo har bir ishdan xabardor, o'z ishlarini unga topshirib qo'ysinlar. Bunday vaziyatda bir mo'min uchun saodatmandlik shuki, u o'z ishini Alloh taolaga topshirib qo'ysin. O'z jamiyatida adolat hamda rostgo'ylikni o'rnatgandan so'ng Alloh taolo mo'minlarga o'z jamiyati va milliy munosabatlardan chiqib, yot qavmlar bilan ham adolat hamda insof bilan muomala qilgan holda yuqori namunalarni qoyim qilish sizlarning mas'uliyatingizdir deb buyurgan. Agar sizlar dushmanlaringiz bilan ham adolat va insof bilan muomala qilmasangiz, sizlar taqvodor bo'la olmaysizlar. Chunonchi men tilovat qilgan Al-Maida surasining 9-oyati tarjimasi quyidagicha: Ey iymon keltirganlar, sizlar adolat bilan guvohlik bergan holda Alloh uchun turinglar va bironta qavmning dushmanligi sizlarni hech ham adolatsizlikka boshlamasin. Adolat qilinglar, bu taqvoga eng yaqindir va Allohdan qo'rqinglar. Albatta, Alloh qilayotgan ishlaringizdan hamisha xabardordir. Ba'zi joylarda diniy ixtilof ham bo'ladi va boshqa din egasi jabrni ham ko'rsatishadi. Bunday vaziyatda boshqa qavmlar yoki boshqa din egalari ko'rsatgan jabrga adolat mezonlarini amalga oshirmay o'ch olish bir mo'minning ishi emas. Shu haqda birinchi xalifa radhiyallohu anhu bayon etib, shunday deydilar: bu davrda oriylar musulmonlarni qiynab ishdan haydab chiqarishar edi. Agar ular bunday qilsalar, shunda ham musulmon kishi ulardan o'ch olmasliklari lozim. Shunda biz bu buyruqqa amal qilgan bo'lamiz. Adolatni qo'ldan boy berish mo'minning ishi emas. Mo'minning ishi shuki, u adolatni o'rnatsin, taqvodor bo'lsin va o'z ishini har bir narsadan xabardor Alloh taolaga topshirib qo'ysin. Haqiqiy mo'minning ishi shuki, u Alloh taolaning ahkomlarini mahkam ushlab, ularga qoyim bo'lsin va ular to'g'risida zarracha ham beparvolik qilmasin. Haqiqiy musulmon namunasini ko'rsatish har bir mo'minga farz. Uning har bir amal hamda xatti harakati Alloh taolo uchun bo'lishi shart. Bu haqiqiy musulmon hamda haqiqiy mo'minning belgisidir. Adolatni qo'llab-quvvatlash uchun guvoh bo'lishning ma'nosi ham shu. Sizlar islom ta'limotiga shunday amal qilinglarki, ishlaringiz yoki amaliy namunalaringiz boshqa dinlar va jamiyatlar uchun o'rnak bo'lsin. Boshqa millatlar uchun o'rnak bo'lsin. Bugungi kunda musulmonlarning adolatsizliklari to'g'risida g'arbda ko'p narsalar aytilmoqda. Masalan, o'z dindoshlari bilan adolat qilmaganlar begonalar bilan qanday adolat qilishadi? Bu juda katta fojia. Musulmonlar o'z qilmishlari sabab islomni yomonotlik qilmoqdalar. Hukmron kuchlar o'z xalqining haqqini toptamoqdalar. Xalq esa ular bilan talashib tortishmoqda. Hukumat bilan urushmoqda. Qanchadan qancha shaharlar zulmga uchrab barbod bo'lmoqda. Nomigagina islomiy guruhlar o'z kishilarini ham o'ldirmoqdalar va boshqa mamlakatlarga borib ham xuddi shunday zolimona ishlarni amalga oshirmoqda. Bu kishilar
Yevropaliklar bizning odamlarimizni o'ldirmoqdalar. Shuning uchun biz o'z haqqimizni talab qilmoqdamiz deb o'z zulmlarini oqlaydilar. Vaholanki musulmonlarni ham begonalardan yordam olib musulmonlar o'ldirmoqdalar. Yaqin o'tgan kunlarda terroristik guruhning bir yangi toifasi yuzaga chiqdi. Ular gohi-gohida Yevropada hujum uyushtirib, biz shu yerda yosh bolalarga hujum qilib, ularni ota-onalari ko'z oldida o'ldiramiz. Zero Yevropa davlatlari samolyotlari bombalar tashlab, bolalarimiz hamda shaharlarimizni halokatga uchratmoqda deydilar. Holbuki bombalarning bunday yog'dirilishi ham musulmon podsholarning buyurtmasi bilan amalga oshgan. Qisqasi, millatlardagi bu dushmanlik yana bolalaydi va bu jarayon hech to'xtamaydi. Shuning uchun Alloh taolo biron bir qavmga nisbatan dushmanligingiz sizlarni adolat mezonlarini amalga oshirmaslikka olib bormasin deb marhamat qilgan. Adolat mezonlarini sizlar har holda amalga oshirishlaringiz kerak. Adolat mezonlari amalga oshirilmasligi sabab zulm ko'paymoqda. Bizga muxolif bo'lgan g'ayri musulmonlar ham musulmonlarning amaliy namunalari islom ta'limotiga zid bo'lgani uchun qarshidir. Musulmonlar o'z namunalarini ko'rsatib, dunyoga islomning go'zal ta'limotidan xabar berib, islomni targ'ib qilishlari lozim edi. Ammo bu yerda uning umuman teskarisi bo'lmoqda. Musulmon davlatlarda jabru zulmdan boshqa hech narsa ko'rinmaydi. Islomni qo'llab-quvvatlash uchun hamda Alloh taolo uchun guvohlik berish kerak bo'lsa, u faqat islom ta'limoti go'zalligini bayon qilib berishi mumkin. Qur'oni Karimning biron bir qavm bilan dushmanligingiz sizni adolatsizlikka undamasin degan buyrug'i naqadar go'zal. Bu buyruq biron boshqa diniy kitobda berilmagan. Insofni qoyim qilish uchun hech qanday ayirmovchilik yo'q. Adolat bilan muomala qilinishiga musulmon ham, g'ayri musulmon ham ikkalasi barobar. Balki dushman bilan muomala qilganda insof va adolat mezonlarini amalga oshirish uchun ko'proq e'tibor qaratish lozim. Bu ta'limot naqadar go'zal ta'lim. Ammo afsuslanarli narsa shuki, bu ta'lim bo'lishiga qaramay musulmonlar xatti harakatlari islomni g'ayri musulmon dunyoda badnom qildi. Oddiy musulmonlar ham, musulmon hukmdorlar ham barchasi bu nojo'ya ishlarni amalga oshirmoqdalar. Ularning bu nojo'ya xatti harakatlari bizga shunday mas'uliyatni yuklaydiki, biz o'z amaliy namunalarimiz orqali islom tinch tatuvlik o'rnashiga asos bo'ladigan adolat va insof uchun qanchalik ta'lim berishini xabar qilaylik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni qanchalik sinchaqovlik bilan sahobalarda amal qildirganlar. Unga biroz misollar taqdim etaman. Bir marta Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir necha sahobalarni xabar olish uchun Makkaga yubordilar. Musulmonlarning ahvoli u paytda nihoyatda xavfli edi. Dushmanlar tomonidan doimo hujum qilish va zarar yetkazish xavfi bo'lib turar edi. Shunday vaziyatda bu sahobalar xabar olish uchun borganlarida haram hududida dushmanlardan bo'lgan
ozgina kishilarga duch kelishadi. Musulmonlar bular bizni ko'rib qoldilar. Agar ularni tirik qoldirsak, ular makkaliklarga xabar qilishadi. Makkaliklar esa bizga hujum qilib, bizni o'ldirib yuborishadi deb o'ylab, bu kofirlarga hujum qilib, ulardan bir ikkitasini o'ldirib qo'yishdi. Sahobalar Madinaga qaytgach, orqalaridan makkaliklar ham o'z kishilarini jo'natdilar. Ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga odamlaringiz haram hududida bizning ikki odamimizni o'ldirib kelishgan dedilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularning gaplarini eshitib, sizlar ham zulm qilib turgansizlar. Endi sizlar bilan ham shunday muomala qilinsa, nega shuncha dodvoy solasizlar deb aytmaganlar. U zot sallallohu alayhi vasallam o'zlari bu ishni ko'rib chiqib, javoban shunday dedilar: sizlar bilan noto'g'ri ish bo'libdi. Sizlarga nisbatan adolatsizlik qilindi. Ehtimol haram hududida bo'lganlari sabab kofirlar o'zlarini to'liq mudofaa qilmaganlar. Shuning uchun arablarning an'anasiga muvofiq ikkala qatl qilingan kishilarning xun haqqi to'lanadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xun haqqini ado etib, sahobalarga ham sizlar xato ish qildingiz deb tanbih berdilar. Xuddi shunday yana bir voqea rivoyatlarda uchraydi. Bir jang mobaynida sahobalar qo'lidan bir ayol kishi qatl etiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundan xabar topgach, sahobalardan xafa bo'ldilar. Rivoyatga ko'ra, u payt payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning muborak yuzlarida oldin hech kuzatilmagan g'azab alomatlari zohir bo'ldi. Sahobalar bu ayol xatolikka yo'l qo'yilib o'ldirilgan deb aytganlar. Ammo xatolikka yo'l qo'yilib o'ldirilishiga qaramay, u zot sallallohu alayhi vasallamga adolat o'rnatilmasligi sabab qattiq aziyat yetgan. U zot sallallohu alayhi vasallam bir Yahudi va musulmon o'rtasidagi nizoni adolat o'rnatib qandoq yashganlari to'g'risida bir rivoyatda shunday keladi. Bir Yahudi bir sahobadan 4 dirham qarz olishi kerak edi. Muhlati tamomlanganda Yahudi kelib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bu kishi menga 4 dirham qarzni qaytarishi kerak, ammo menga qaytarmayapti deb shikoyat qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abdullah nomli sahobani chaqirib, bu Yahudining qarzini to'lang deya marhamat qildilar. Hazrat Abdullah, sizni yuborgan zotga qasamki, qarzni to'lashga mening qurbim yetmaydi deb aytdi. To'g'ri, qarzni to'lashim kerak, biroq hozir umuman imkoniyatim yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u sahobaga shunday dedilar: bu kishining qarzini qaytaring. Abdullah yana o'sha aytgan gapini takrorlab iltimos qildiki, men bu kishiga shunday aytib qo'yganman: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizni Xaybarga jo'natadilar va undan tushgan o'ljadan bir qismini bizga ham beradilar. Qaytib kelib, men qarzimni ado etib qo'yaman. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yana uning haqqini ado eting deb marhamat qildilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biror gapni 3 marta takrorlaganlarida u aniq qaror deb tushunilar edi. Chunonchi Hazrat Abdullah o'sha payt bozorga bordi. U kishi bir mato bilan etak qismini va bir matoni boshiga o'rab olgan edi. Boshidagi mato bilan etagini o'rab olgach, etak qismidagisini
to'rt dirhamga sotib qarzini ado etib qo'ydi. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam adolatning ana shu me'yorlarini o'rnatganlar. U zot sallallohu alayhi vasallam Yahudiyga agar u sizdan muhlat so'ragan bo'lsa, siz muhlat berib turing deb marhamat qilmay, o sahobalariga darhol uning qarzini to'lib qo'ying dedilar. Qarzini to'lish uchun u kishi o'z tanasini o'rab olgan matolarni sotishga to'g'ri keldi. Demak, adolat va insofning me'yorlari ana shu me'yorlarni har bir jabhada o'rnatganimizdagina bu davrdagi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy qulini tan oluvchilardan sanalamiz hamda Hazrat Masihi Maud alayhissalomning yuborilish maqsadini amalga oshirguvchi bo'lamiz. U zot alayhissalom islom ta'limotini yoyish hamda uning fazilatlarini dunyoga ko'rsatish uchun yuborilganlar. Toki ko'pdan ko'p kishilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bayroqlari ostida jamlansinlar. Bu ish haqiqat bilan dunyoga hidoyat berishimiz bilan birga haq yuzasidan bu ta'lim bilan adolatni o'rnatishimizdagina amalga osha oladi. Demak, men Arof surasidan tilovat qilgan oyatda Alloh taolo shu narsani bayon qilgan va biz yaratganlar orasida haq bilan odamlarni hidoyat qiladigan va u bilan adolat qiladigan kishilar ham bor edi. Hidoyat beruvchilar doimo bo'lib turgan. Ular haq va adolat bilan hidoyat berishadi. Haq bilan hidoyat berguvchilar hamda adolatni o'rnatuvchilargina bugun ham muvaffaq bo'ladilar. Inson agar o'zi hidoyat topmagan bo'lsa, u boshqalarga qanaqa hidoyat bera oladi? Inson o'zi adolatni o'rnatmasa, u boshqalar uchun qanaqa adolatni o'rnata oladi? Demak, agar biz Hazrat Masihi Maud alayhissalom bilan qilgan bayt ahdimizni amalga oshirishimiz kerak bo'lsa, u zot alayhissalom missiyalarini takomillashtirish kerak bo'lsa, islom payg'amini dunyoga yetkazish kerak bo'lsa va targ'ibot haqqini ado etish kerak bo'lsa, unda ana shu tamoyilga muvofiq islom o'rgatgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam marhamat qilgan va Hazrat Masihi Maud alayhissalom ham qilishga buyurgan a'lo axloqlarni o'zlashtirishimiz kerak bo'ladi. Agar bizning guvohliklarimiz adolat mezonlariga muvofiq bo'lmasa, agar bizning oila va jamiyatdagi aloqalarimiz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning farmonlariga muvofiq bo'lmasa, agar bizning qalblarimiz dushmanga nisbatan ham gina quduratdan pokiza bo'lmasa, unda bizning targ'ibotimiz haqiqiy hidoyat berguvchi targ'ibot bo'lmaydi. Bizning holatlarimiz hamda adolat mezonlarimizni ko'rib, begonalar ham bizga avval o'zlaringiz bu ko'rsatmaga amal qiling, avval o'z jamiyatingizda adolatni o'rnating, shundan so'ng bizga ayting deydi. Demak, har bir Ahmadiyga juda katta mas'uliyat yuklanadi. Ular o'z xatti harakatlari bilan targ'ibot yo'llarini ochsinlar. Qaysi targ'ibot yo'llari bizning amallarimiz sababli ochilsa, qaysi kishilar bizning amallarimizni ko'rib islom bilan tanishsalar, ular islom fazilatlarini tan olmay qolmaydilar. Alloh taolo bizga kuch-quvvat ato etsinki, biz Alloh taolaning ahkomlariga amal qilib hayotimizni kechirguvchi bo'laylik. Hazrat Masihi Maud alayhissalomga bergan bayt haqqini amalga oshirguvchi bo'laylik. Bayt haqqini ado qiluvchi bo'laylik
boshqa kishilar uchun biz hidoyat va adolat namunasi bo'laylik. Namozlardan so'ng men bir g'oybona janoza namozini ham o'qitaman. Bu janoza Shimlalik Fazal Muhammad Xon sohibning o'g'li Hasan Muhammad Xon Arif sohibnikidir. Hasan Muhammad Xon sohib Rabovada vakili tabshir noibi bo'lib ham ishlagan. Kanadada chiqadigan Ahmadiya gazetasi jurnalining muharriri ham bo'lgan. 2017-yilning 3-noyabr kuni 97 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Alloh taolaning fazl marhamati bilan marhum vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. Hasan Muhammad Xon sohib 1920-yilning 26-noyabr kuni Jalandharda tavallud topgan. Otasi Fazl Muhammad Xon sohib 1915-yili 2-xalifa radhiyallohu anhuning muborak qullariga bayt qilish imkoniga ega bo'lgan. U kishi davlat idoralarida 35 yil ishlab, moliyaviy maslahatchi o'rinbosari lavozimidan nafaqaga chiqdi. U kishi targ'ibotga ishqiboz bo'lib, u davrda ham 2 ingliz kishini musulmon qilgan. Bundan tashqari ham o'nlab kishilar u orqali Ahmadiyatni qabul qilish imkoniga ega bo'lgan. U kishi bakalavrlik qilib, uzoq vaqt davlat idoralarida ishlab turdi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhuning ko'rsatmalariga binoan bakalavrlikda o'qib, Rabuvaga ko'chib kelgandan so'ng magistraturani ham tamomladi. 1943-yili Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu Dehliga tashrif buyurganlarida Hasan Muhammad Xon sohib o'z hayotini bag'ishlashga qaror qildi. U payt marhum davlat idorasida ishlayotgan edi. Hasan Muhammad Xon sohib bu xabarni otasiga aytganda, u nihoyatda xursand bo'ldi. Otasi unga nasihat qilib shunday deydi: "Siz o'z hayotingizni bag'ishlab, men nihoyatda osoyishtalikda bo'laman deb o'ylamang. Agar haqiqiy shaklda vaqt qilmoqchi bo'lsangiz, unda esda saqlang, bu tikanlar to'la yo'l. Siz u yerda shahzodalardek hayot kechira olmaysiz. Siz u yerda oddiy kishilardek hayot kechirasiz. Sizga u yerda topayotgan maoshingizdan nihoyatda kamroq maosh beriladi va faqat o'sha bilan hayot kechirishingizga to'g'ri keladi. Qisqasi, men o'z hayotimni bag'ishlayman deb otasi bilan birga Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu huzurida hozir bo'lishadi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu shunday dedilar: "Dastlab bakalavrlikni tamomlagach, so'ngra vaqf uchun keling." Chunonchi 1945-yili u kishi bakalavrlikni tamomlab, Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhuga xabar jo'natgach, u zot radhiyallohu anhu uni chaqirib oldilar. Marhum davlat ishidan iste'foga chiqib, markazga yetib bordi. U yerda u kishi vakil tijoratning noibi etib tayinlandi. Hindiston bo'lingach, Hasan Muhammad Xon sohib darvish sifatida Qodiyonda yashash uchun iltimos qilganida Hazrat Muslih Maud uni qabul qildilar, ammo keyinchalik markaz uchun ehtiyoj tug'ilganda Pokistonga chaqirilib, vakil tijorat noibi etib tayinlandi. So'ngra Furqon nomli harbiy kuchlar idorasining boshlig'i bo'lib ham ishlagan. 1952-yili tabshir idorasida tayinlandi. So'ngra 1953-yildagi Panjobda bo'lgan fitna fasod mobaynida politsiya tahrika jadid idoralarida tintuv o'tkazgach, Hasan Muhammad Xon sohibni qo'lga oladi. Zero dunyoning har bir joyidan da'vatchilarning oy sayin jo'natiladigan hisobotlari
u kishiga kelar edi. Harbiy tuzum o'rnatilganda u kishi ozodlikka chiqdi. Demak, shunday qilib Alloh taolo yo'lida asir ham bo'lgan. Yerni taqsimlash idorasining rahbari bo'lib ham ishlagan. Undan keyin yana vakolata tabshirda vakilu tabshir noibi bo'lib ishladi. 30 yil u kishi vakilu tabshir noibi bo'lib ishlagan. Vaqtinchalik boshqa idoralarda ham, jumladan vakilu divon, vakilu ta'lim, vakilu zaroat, vakilul mol va omonat bo'lim boshlig'i bo'lib ishlagan. 1981-yili u kishi nafaqaga chiqib Kanadaga ko'chib ketdi. U yerga borib Ahmadiyya gazetasining muharriri sifatida xizmat qila boshlagan. 2006-yilgacha 26 yil bu xizmatni bajarish imkoniga ega bo'lgan. Dastlabki musiylardan bo'lib marhumning vasiyat raqami 5745 edi. Tahrika Jadidda esa birinchi safdagi mujohidlardan bo'lib 151 raqam ostida edi. 1978-yili u kishi Muqaddas Kafan nomli bir kitobni urdu tilida yozdi. U kishi bu kitobni ingliz tilini yaxshi bilgani uchun ingliz tilida boshlagan edi. Ammo 3-xalifa rahimahulloh taolo kitobni urdu tilida yozing, zero Masih Nosiriy alayhissalomning kafani to'g'risida urdu tilidagi bu birinchi kitob bo'ladi deb buyurdilar. Bundan tashqari marhum yosh bolalar uchun ham ba'zi kitoblarni yozgan. Shular jumlasidan Hazrat Masih Maud alayhissalomning bashoratlari va Sayyidina Bilal nomli kitoblar ham mavjud. Marhum 1944-yili Fazlur Rahmon Fayzi sohibning qizi Sayyida Axtar Fayzi xonimga uylandi. Undan u kishi 4 o'g'il va 2 qiz ko'rdi. Ular Amerika va Kanadada yashamoqdalar. Uning katta kelini Farid Ahmad Orifning rafiqasi shunday deydi: marhum muntazam tahajjud ado etuvchi, xushu-xuzu bilan namoz o'quvchi, xilofatga nihoyatda ishq bilan itoat qiluvchi edi. Vafotidan so'ng Pokistonda ko'pgina beva ayollar hamda yetim bolalarga muntazam moliyaviy yordam berib turishini bildik. Kanada jamoatining amiri shunday yozadi: marhum yashaydigan hududda ko'proq Sikh millati istiqomat qiladi. Sikhlarga yaqin do'st bo'lganligi sabab ular uni majburlab o'zlarining Sikh jamiyati madaniy assotsiatsiyasining prezidenti etib tayinladilar. Mashinani hayday olmasdi, ammo bundan qat'iy nazar Brahamptondan yo'lda 2-3 avtobusni almashilib kelar edi. Kanada jamoatining amir noibi yozadi: Kanadaga kelgandan so'ng Ahmadiyya gazetasi jurnali sifatini faxrlanarli darajaga yuksaltirdi. Xilofatga komil ishonch va barcha xalifalarni ixlos bilan sevar edi. Men ham u kishini yoshligimdan taniyman, biroq xalifa bo'lganimdan so'ng u kishida yuz bergan o'zgarishni ko'rib hayratlanardim. Dastlab kompyuterlar bo'lmagan paytda Ahmadiyya gazetasi jurnalining urdu tilidagi qismini o'z qo'li bilan yozar edi. Ingliz tilidagi qismini esa yozuv mashinkasida terib olar edi. Xutbalarni ingliz tiliga tarjima qilgach, ularni qayta o'qib, ko'ngli to'lmaguncha ularni Ahmadiyya gazetasiga chiqarmas edi. Xotirasi kuchli bo'lib, islom tarixini nihoyatda chuqurroq mutolaa qilgandi. Doimo biron bir kitobni mutolaa qilib turar edi. Gazetani zavq bilan o'qirdi. Ko'pincha sahobalarning iymonni kuchaytiruvchi voqealarini so'zlab berar edi. Odamlarning aytishiga ko'ra, uning davrida birinchi xalifa radhiyallohu anhuning Mirqatul Yaqin asaridan olingan iymonni kuchaytiradigan qandaydir voqea Ahmadiyya gazetasining har bir sonida urdu va ingliz tilida albatta chiqarilar edi. Alloh taolo marhumni mag'firat qilib, unga rahim qilsin, uning darajalarini yuksaltirsin, uning farzandlari
va farzandlarining avlodlariga ham xilofat hamda ahmadiyat bilan mustahkam aloqa o'rnatib turishga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.